Hammaga assalomu alaykum, akalar. Yana bir partiya ishimiz tayyor bo'ldi, ko'rib bir baho berib qo'yasizlar. Bularimiz tig'lar нержавейка klapandan bo'lgan, qoraymagan, zaynamagan. Hisoblar российский stabilkalar bo'lgan, akalar. Латунь lar qo'yib qo'yganmiz. Ko'ringlar, akalar, nima deyapti. Qo'lda turishini ko'ringlar, akalar. Bu yerda ham необычный ishlangan. Bunga shunaqa sifatli xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qila olasizlar. O'zbekiston bo'ylab доставка miz bepul. Ko'ringlar, akalar. Detalini qaranglar, o'zimiz ko'rinyapmiz. Ayna bo'lib ketgan, akalar. Латунь lar, bu yomonlarni qo'yib qo'yganmiz. Bunisi nima deyapti? Injiqchasi. O'ta ham go'zal ishlangan. Alo. Sifatiga garantiya, ishimiz o'ta качество li chiqadi. Kimga shunaqa sifatli xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qila olasizlar. Narxlari 550 ming so'mdan, доставка si bilan, tig'lari yozishlari bilan bonusiga.